Hammabop va hamyonbop liboslarimiz keldi. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, narx va razmerlarni aytib o'tamiz. Turkiyani toza королевский велюр ko'ynaklari uch xil rangida, кокетка lardan keng ketgan hashamdor ko'ynaklarimiz, razmerlarimiz turk razmerida 46, 48, 50, 52, narxlari 590 ming so'm. Bejirim yoshartirib yuboradigan xalatlarimizdan shunaqa ikki xil ranglari kelgan королевский велюр matosidan, razmerlarimiz turk razmerida 46, 48, 50, 52, narxlari 660 ming so'm. O'tgan safar kelganda ko'pchilik ulgurmay qolgan, yetmay qolgan edi, ya'ni yana talabinglarga binoan keldi. Trikotaj ko'ylagimiz kundaliklar kiyishga juda ham qulay. Razmerlar turk razmerida 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58 razmergacha, narxi 565 ming so'm. Muborak umra safarlarga ham kiysa bo'ladigan shunaqa bejirim ko'ylagimiz, razmerlarimiz turk razmerida 46, 48, 50, 52, narxlari 635 ming so'm. Королевский велюр matosidan shunaqa ikki xil rangda go'zal ko'ylaklarimiz, razmerlar turk razmerida 46, 48, 50, 52 gacha, narxi 650 ming so'm. Yig'inlarga lip etib kiyib ketadigan, oldilari замочка da bo'lgan королевский велюр dan shunaqa shohona xalatlarimiz kelgan, razmerlarimiz turk razmerida 46, 48, 50, 52, narxlari 670 ming so'm. Qorli kunlarda kelolmayotgan bo'lsanglar, aniq razmerlaringlarni bilsanglar, onlayn xizmatlarimiz ham mavjud. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.